Kitapta uzak ve yakın ötmüşte memleketimiz ravnaq üçün köplab işler kılgan insanların ismi şerifleri bitirgen. Uşbu kamusda onların takdiri bir neçe satırlarda ifodalangan xolos. Kahramanımız ham kamusun kısa satırlardan joy olish üçün 25 yıllık umrunu bahşede etti. Bu kısa malumatlar ortada nimalar yotibdi? Hayot albatta. Har bir ajoyib inson hayoti singari uning hayoti ham ana shu satrlar oralig'iga zid joylashgan. 25 yil davomida u haqda yozilayotgan, gapirilayotgan, ko'rsatuvlar va filmlar tayyorlanayotgan odam haqida yana bir film yaratish mushkul. Bugun siz o'zingiz sevgan san'atkor haqida bilmaganlaringizni eshitasiz va ko'rasiz. Bu haqda faqat uning do'stlari gapiradi. Chunki dushmanlarining o'zi yo'q. Sharqning sirli ayoli butun olamga aytmoqchi bo'lgan jumboqlar yechimi tomon ko'hna shaharlardagina bir qadam yaqinlashish mumkin. Nasiba Abdullayeva ana shunday qadim shahar Samarqandda tug'ilgan. Qaysi yil ekanligining ahamiyati yo'q. Uning go'daklik yig'isi mana shu shaharga tiralgan va bu ovozni eshitgan otasi qo'shiqchi bo'ladi deb bashorat qilgan. Nasiba tug'ilgandan keyin aradan bir sal vaqt o'tar o'tmas ben bir motosikl oldum. Eski olmasa hem oldum da indi işte mezge karab olası da o vaxtda. Şu motosikli içinden düşmeseydi. Ondan ki şunu haydaşka hareket kıldı. Yoş balaya bu katı motosikl de indi lülkeli. O ağırlığa mı kıladı? Şu gem şunu upravlet etmedi. Biz Nasiba Abdullayevani jonimiz bilan o'z klubimizga qabul qilgan bo'lardik. Chunki oramizda birorta xalq artisti yo'q. Hayotning g'ildiraklar ustida o'tishi bolalik edi. Keyinchalik esa gastrol safar qanchalab kilometrlar yo'l bosilgani endi hech kim aniq ayta olmaydi. Va uning yonida hamisha yaxshi odamlar, mayli qanday xarakterli bo'lishmasin, haqiqiy insonlar turishgan. 80-yil yılı başlarında rahmetli Botir akamdan bir katta davlat o'tkazgan tadbirda shu konsert dasturida qatnashdik. O'shanda haligi repetitsiyalar paytida o'shanda bir ko'proq muloqotda bo'ldik. Botir akam rahmatli aytganki, bu qizchada juda ham gap ko'p. Xudo xolasi bu qiz juda ham o'zini san'ati bilan hali ancha narsalarni ifodalashi mumkin degan. Uning qanday inson sifati shakllanishi, Abdullayevlar guruhining qanday tashkil etilishi va Nasiba qalblarni nimasi bilan rom etganligi haqida gapirmasak ham bo'lar. Lekin u yuraklarni qanday qilib asir etganini bilishimiz kerak. Oppoq qor uchqunlar yangliq bu nafis ayol nimasi bilan bizlarni o'ziga tortadi? Nasiba sahnada qandaydir yulduzlar shulasidan to'qilgan simo misol tuyuladi va ana shu samoviy yulduzlar nuri ko'zlarimizni qamashtiradi. Uning jozibasi sirlarini anglash ham mushkul. Balki bu yashirin yoki qondandir. Boshqa intervyularda do'stlarim uning san'atkorlik jihatlari, qo'shiqni qay darajada ijro etishi, balki ayrim nuqsonlari va yutuqlari haqida gapirishgan bo'lsa ajab emas. Men u bilan ko'plab turli tuman konsertlarda birga ishlaganman. Va meni hamisha bir narsa taajjubga soladi. Har gal sahnaga chiqar ekan, men uni nozikkina bir qiz bola chiqib qo'shiq aytayotgandek tasavvur etaman. Sahnadan ketgandan so'ng ham uning qiyofasi uzoq vaqtgacha ko'z o'ngimdan nari ketmaydi. Ehtimol boshqa davrlarda bunday ayollar malika bo'lib dunyoga kelgan bo'larmidi? Yulduz bo'lib yashash oson emas. Bu seni sahnadagi xatti-harakating, umumxalq muhabbatigina emas, balki seni sevadigan muxlislaring uchun qilayotgan zahmatli mehnating hamdir. 2002 yilning iyunida Nasiba Samarqanddagi kichkintoy bolalar uyida bo'ldi. Bolalar uchun sovg'alar, xo'sh bu nima o'zi? Chuqur o'ylangan reklamami? Mashhur bo'lishga intilishmi? Yoki xalq artisti unvoniga hurmat bajo keltirishmi? Yo'q albatta. Shuning uchun ham siz Nasiba sovg'alar ulashgan paytdagi bolalarning qo'noq chehralarini ko'rmaysiz. Kichkintoy bolalar uyining direktori aytgan minnatdor so'zlarni ham eshitmaysiz. Keling, ularning barchasi kadr ortida qola qolsin. O'zini el ardog'ida deb bilgan, mashhurlik nurlariga cho'lg'ongan va o'z shon-shuhratdan toliqqan har bir inson ana shunday yo'l tutishi kerak. Buning uchun faqat birgina qadam tashlansa kifoya.
Bilasiz mi? Yüksek çokkularını zap etken, elinin ardağıda, onun nazarıda bulgen sanatkarlarını yıldız zibadaşadı. Lekin yıldızlık yükü ençeyen ağır yük. Onu münasip ravişte kotarı yürüş ham asanmaz. Halkımızda yıldızlık kesele degen düşünce ham var. Ben nasip ablen kop işlegen ben. Lekin onda zerreçe bolsa da kibru havanı sezmedim. Ama o hiç kaçan özlüğünü sahneye çıkan deyse, hakiki yıldız ekerliğini unutmaydı. Ve albette kandaydır bir yangilik keşfetedi. Nasibanın amadı var iken, o aynı icat çokusuna çıkan paytta halk artisti unvanıge ege buldu. O'zbekiston xalq artisti unvonini olishim men uchun qaysidir ma'noda kutilmagan bo'lgan desam, menimcha mubolag'a bo'lmaydi. Chunki bu unvon menga berilganda va unvon berilganligi haqida xabarlar chiqqanda men O'zbekistonda bo'lganman. Isroilda gastrolda bo'lganman va gazetalarda xabar chiqqandan keyin Farruh aka Zokirov men uchun juda ham xursand bo'lib men bu xabarni Nasiboxonga birinchi bo'lib o'zim yetkazaman deganda, chunki bir haftadan keyin o'sha Isroilga ketishlari kerak edi. Va o'sha yerda balki uchrasharmiz degan umid bilan o'sha xabar bosilgan gazetani o'zlari bilan olib ketganda, lekin u yerda biz ko'risha olmaganmiz. Chunki Farruh akalar uchib kelgan samolyot bilan biz qaytib uchib kelishimiz kerak edi. Aeroportda ko'risha olmaganmiz. Toshkentga uchib kelganimda bizni kuzatib qo'ygan o'sha aeroport xodimlari, bojxona xodimlari, ko'pchilik xodimlar meni gullar bilan kutib olishgan. Uchib ketayotganda xizmat ko'rsatgan artist bo'lib uchib ketdingiz, xalq artisti bo'lib uchib keldingiz. Tabriklaymiz deb kutib olishgan. Endi o'sha paytdagi meni xursandchiligim, o'sha paytdagi balki u xursandchilik unvon olganim uchun bo'lgan xursandchilik emas. Meni yutug'imga quvonadigan odamlarni ko'pligidan men xursand bo'lganman. Bunday paytda odam yana nimalarni his etadi? Bundan ortiq yana nimani xohlash mumkin? Lekin Nasiba o'ziga va o'zi bilan ishlaydigan mualliflar va bastakorlar ijodiga yana ham jiddiyroq yondashadigan bo'ldi. Faqat o'zi his etgan qo'shiqlarnigina ijro etadigan, yuzaki qaraganda ommabop bo'lib ketadigan qo'shiqlardan voz kechdi. Yangi qo'shiqlar esa tuganmas gastrollar, mehmonxonalar vositasida intizor kutib turgan muxlislar, dastxatlar, ulashlar oralig'ida dunyoga kelardi. Nasiba Samarqand dan kelgan dastlabki paytlarda juda tortinchoq, uyatchan, kamtarin, nima desam ekan, erining izmida bo'lgan yoshgina bir ayol edi. Kunlarning birida uni yaqingina ochilgan Xalqlar do'stligi saroyidagi hukumat konsertiga taklif etishadi. Bu paytlarda qo'shiqlar asosan jonli aytilardi. Rejissyörning buyrug'i bilan musiqachilar qo'shiq kuyini boshlashadi. Lekin negadir parda ochilmaydi. Zal to'la odam. Kuy chalinyapti. Parda esa hamon yopiq. Ma'lum bo'lishicha, bu paytda Nasiba 2-chi qavatda bemalol choy ichib o'tirgan ekan. Keyin mutasaddi odamlar uni zudlik bilan sahnaga olib kelishadi. Parda ochiladi. Qo'shiq ajoyib ijro etiladi. Lekin texnik sabablarga ko'ra parda endi yopilmay qoladi. Teatrlarda bunga o'xshash voqealar juda ko'p bo'lib turadi. Xullas bizning Nasiba bilan hamkorligimiz ana shu paytlardan boshlangandi. Har bir artist uchun faqat seni sevgan muxlislar fikrigina emas, balki ana shu sevgini sen bilan baham ko'radigan hamkasblar fikri ham muhimdir. Chunki show biznes butunlay inson omili asosida, ma'lum bir qolipga solib bo'lmaydigan his tuyg'ular asosida yaratiladi. Biz san'atimizda san'atkorlarni boshqa san'atkorga tan berishi bu juda og'ir masalalardan bitta hisoblanadi, lekin men o'zim ham shu hayotda ko'p san'atkorlarni ko'rganman, ularga tan berganman. Ulardan bittasi bu Nasibaxonim Abdullayeva. Hozir Nasibaxonim o'zlarini ikkinchi
nima deydi? Hayotlarini boshlayaptilar. Bu qaysi ma'noda? O'sha qo'shiqchilik ma'nosida. Ya'ni ikkinchi parvozlar boshlandi. Shuhrat lazzatidan endigina bahramand bo'layotgan yosh san'atkorlar xizmatini tan olish ancha mushkul narsa. Nazaringda sen yaratayotgan qo'shiq eng yaxshi qo'shiqdek, boshqa bir odamning tajribasi va maslahati erishdik tuyuladi. Yaxshiamki Nasiba bunday fikrda emas. Meni eng yoqtirgan qo'shiqlarim Yuri Antonovning Boshpanang tagida, Yallaning Necha martalar va Nasibaning Plastinkalari edi. Men o'sha paytda uning qo'shiqlarini yoddan bilardim. Hozir hammasi yodimda emas. Menimcha Nasiba ijod qilishdan to'xtamasligi kerak. Qor, yomg'ir, quyosh va yerning harakati singari ijod ham bir joyda turmasligi lozim. Aytaylik, yer aylanishdan to'xtab, bo'ldi, charchadim, endi dam olaman desa, nima degan bo'lardingiz? Nasiba ham tinimsiz mehnat qilishi kerak. To'xtashga haqqi yo'q. Uning muxlislari oldidagi mas'uliyati nihoyatda katta. Nasiba bir joyda to'xtab qoladiganlardan emas. Hozir u yangi loyihalar ustida katta ishlarga qo'l urgan. Tez orada yangi qo'shiqlar antologiyasi, 4 ta kompakt disk, butun ijodi davomidagi qo'shiqlar jamlangan 5 ta kasseta muxlislarga havola etiladi. Bulardan tashqari oldinda yakka konsertlar turibdi. Keyingi paytlarda yangi qo'shiq yozuvlari ovoz yoziladigan eng zamonaviy studiyalarda amalga oshirilmoqda. Men avvallari Nasiba bilan ishlamaganman. İlk bor u bilan sirtdan tanishganman. O'shanda uning Farruh Zokir bilan birgalikda aytgan qo'shig'iga texnik tomondan sayqal berganman. Lekin ovozini o'zim yozmagandim. O'shandayoq Nasiba bilan hali ko'p qo'shiqlar yozamiz degan fikr xayolimdan o'tgandi. Darhaqiqat, keyinchalik birgalikda ishlashimizga men ovoz operatori bo'lib ishlayotgan Pantera Records studiyasida ijodiy hamkorlikni davom ettirishimizga to'g'ri keldi. Nasiba haqida nima deyish mumkin? Uni faqat farishtaga qiyoslashim mumkin xolos. Ijodiy ish insonni bir o'zini shu girdobiga olsa tortib ketadigan narsa bo'lar ekan. Hozir o'zim sezib turibmanki, shu yilga rejalashtirilgan shu katta proyektdan keyin ham hali tinch o'tirmaydiganga o'xshayapman. San'atkorni ham yoshlar tomonidan ham o'rta yoshli ham yosh kattalar tomonidan qabul qilinishi unga beriladigan kamdan-kam imkoniyatlardan bittasi bo'lsa kerak deb o'ylayman. Yaqinda mana shu yoshlarni bir vakili hisoblangan yosh bir shoir bugungi kunda yosh qo'shiqchilar, guruhlar uchun she'rlar matnini yozadigan Boburjon degan yosh shoir bitta yaxshi g'oyani berdi, o'zi balki bilmagan holda juda ham o'ylaymanki qiziqarli g'oya bo'ldi. Agar o'sha yoshlarga bag'ishlab maxsus bitta albom chiqarsangiz qanaqa bo'ladi degan savolni berdi. O'sha sizni qo'llab-quvvatlayotgan, sizni hurmat qiladigan, yaxshi ko'radigan, eshitadigan yoshlarga bir sovg'a sifatida katta avlod shu oldingi bugungi kunda emas, shu necha yil oldin chiqqan qo'shiqchilarni bitta vakili hisobida bitta vakili bo'lib turib, mana shu yoshlarga bag'ishlab ular diskotekalarda qo'yib o'ynaydigan, yo eshitadigan, mashinasiga qo'yib eshitadigan shunaqa bir yo'nalishda bitta albom yozsangiz qanaqa bo'ladi degan g'oyani tashlab qo'ydi, lekin o'shandan beri tinchlik bermayapti menga. O'ylaymanki, xalqlar do'stligida saroyda xudo xohlasa konsertlarimiz o'tgandan keyin keyingi qiladigan ishlarimiz mana shu albom ustida ish bo'ladi. Bunday jadallik bilan ishlash 2 yillik tanaffusdan so'ng boshlandi. Bunga qadar rus sahnada ham ko'rinmadi, tasvirlarga ham tushmadi va eng achinarlisi qo'shiq ham aytmay qo'ydi. Lekin ko'pchilik Nasiba yangi disklarni chiqarishga tayyorgarlik ko'rayotgan bo'lsa kerak, muxlislari uchun kutilmagan sovg'alar hozirlayotgandir degan fikrda edi. Aslida unday emasdi. Nasiba sahnani butunlay tark etmoqchi edi. Butun umri davomida shug'ullangan ishni tashlashga odamni nima majbur qilishi mumkin? Va erining shaxsiy hayotidagi mojarolar shu qadar jiddiy ediki, hatto hozir ham uning do'stlari bu haqda gapirish istamaydilar. Ochig'ini aytsam, u ajoyib aktrisa. Ayol bo'lishiga qaramasdan, 17 yoshidan bugunga qadar shon-shuhrat nurlariga cho'g'angan bo'lmasa,
onun hayatı şirin ötken deb bo'lmaydi. San'atkor sahnadan ketgandan so'ng har xil gap-so'zlar, muammolar kelib chiqadi. Oilada ham, odamlar bilan bo'ladigan munosabatlarda ham. Ko'z yetganimiz yo'q-a? Kerak yo'q. Kamerani o'chirib qo'ying. Uning hayotida boshqa davr boshlandi. Bu 2 yil davomida estradada mutlaqo ko'rinmadi. Sahnaga chiqishni istamaganligi uchun emas. Çünkü onun ailesinde, sağlığında ciddi muammolar paydo bo'ldi. Bunday kunlar hiç bir ayolning boshiga tushmasin. Men barchaga baxt tilayman. Hozir negadir uning yuzlarini silagan, yupatgim kelyapti. Shu narsani ko'rib, his etib turibmanki, uning tashqi ko'rinishidan nur yog'ilib turibdi. Çünkü u yana sahnaga qaytdi. Barcha uni sevadi. Olqishlaydi. Lekin uning qalbida baribir qandaydir og'riq bor. Ko'zlari kulib tursa-da, yuragini hali tuzalmagan dardlar azobi qiynaydi. Lablarida, chehrasida tabassum. Ammo keling mayli. Unga ortiqcha azob berishni istamayman. Tushkunlikka tushib tanha qolgan kezlarida barcha baxtsizliklarining aybdori deb hisoblagan ana shu kasbkor va ana shu iste'dod uni yana inqirozdan saqlab qolgan bo'lsa ajab emas. Xalqing e'zozda bo'lganingdan keyin musibating ham san'ating singari yolg'iz o'zingga tegishli bo'lmaydi. Biz ham o'zimiz bilmagan holda uning istiroblariga sherik bo'ldik. San'atkor tomoshabin ko'z o'ngida mungli ko'rinmasligi zarur degan fikr uni 2 yil davomida muxlislar nigohidan o'zini olib qochishga majbur etgandir. Shukrki, eng yaqin do'stlari uni o'ziga bo'lgan ishonchni qaytarishga yordam berishdi. Yana hammasi o'z o'rniga tushdi. Qo'shiqlar yozish, konsertlar, tasvirga tushishlar. Biz Nasiba ijodining qayta dunyoga kelish ramzi bo'lgan Umr bahori klipini suratga olish jarayonida bo'ldik. San'atkor necha yil ishlamasin va necha martalab yuzlab, minglab suratga tushishlar bo'lmasin, baribir har qaysi klip bo'ladimi, musiqali nomer bo'ladimi, uni suratga olish men uchun baribir mo'jiza. Chunki bu inson qo'li bilan yaratilayotgan mo'jiza. Mana shuncha odamni mehnati singayotgan bir ish va suratga tushib bo'lganimizdan keyin albatta buni mahsuli qanaqa bo'ladi, qanaqa chiqar ekan deb kun sanaymiz, soat sanaymiz. San'atkor agar har safar suratga tushayotganda, kamera bilan ishlayotganda, rejissyor bilan ishlayotganda hayajondanmasa va bo'layotgan ishni qanaqadir bir mo'jiza va bir sehrlik bir olamda bo'layotgan ish deb qabul qilmasa, o'ylaymanki san'atkorning qilayotgan ishini ham hech qanaqa qizig'i qolmaydi. Men uchun kamera bilan ishlash, men uchun iste'dodli rejissyorlar bilan ishlash har doim qiziqarli va har doim bir ertak, mo'jiza. Takliflar juda ko'p bo'lishiga qaramay, Nasiba hali suratga tushish maydonchasida o'zining bosh rolini ijro etganishi yo'q. Uning kinodagi roli dastlab kadr ortidan boshlangan. Nasiba Abdullayeva bilan film olgunimizga qadar tanish edim. Tabiiyki, uning ijodi qo'shiqlar orqali albatta. Yuzma-yuz esa men suratga olgan badiiy filmda ro'baro keldik. Bu Yulduzimni ber osmon deb nomlangan birinchi musiqali filmim edi. Shuning uchun filmni musiqa jihatdan bezash, aytiladigan qo'shiqlar biz uchun eng muhim masala edi.
Men bastakor Anvar Ergashevni filmga taklif etdim. Va u ssenariyni o'qib chiqqach, hatto o'ylab ham o'tirmasdan bu qo'shiqlarni faqat Nasiba Abdullayeva ijro etishi mumkin dedi. Shu tariqa ushbu kartinada u bilan ilk bor yuzma-yuz uchrashdim. Anvar Nasiba ijrosi yozilgan qo'shiqlarni menga eshitish uchun berganda dastlab mening nazarimda qandaydir jiddiy qo'shiqqa o'xshadi. Qanaqadir intellektual qo'shiqchi aytayotgandek tuyuldi. Keyinroq sinchiklab tinglaganimdan so'ng bastakor nishonga aniq tekkanligini angladim. Nasiba Abdullayeva filmning musiqa qismiga yana o'zidan ko'p narsa qo'sha olishligini anglab ikkilanmasdan rozi bo'ldim. Eng qizig'i shundaki, aktrisa o'z qo'shig'iga o'zi ovoz bergan paytlarda ham butunlay ana shu qo'shiq qariga, qo'shiq aytayotgan aktrisa obraziga kirib ketardi. U go'yo ana shu ovozni, o'sha dramatizmni his etganday edi. Shundan keyin bildimki, u nafaqat talantli qo'shiqchi, balki unda dramatik aktrisalarga xos iqtidor ham bor. Nasiba Abdullayeva qo'shiqchi sifatida o'zbek estradasi rivojiga ulkan hissa qo'shgan san'atkor. U yalt etib charaqlagan yorqin yulduz misol paydo bo'lib, tez orada mashhur qo'shiqchiga aylandi. Mening nazarimda u oddiy zamin ayollariga o'xshamaydi. Balki shuning uchun ham bizning birinchi uchrashuvimiz samoda, osmonda sodir bo'lgan. Qayerda deysizmi? Samolyotda albatta. Men u bilan xuddi 100 yillik tanishimdek ko'rishdim. Aslida Nasibani suratga olmoqchi va uni suratga olish maydonchasida ko'rmoqchi bo'lgan rejissyorlarning omadi bor ekan. Bunaqangi ayolni ssenariy qolipiga solib bo'lmasdi. Uning obrazini yaratish mushkul edi. Bunaqangi fe'l-atvorni plyonkaga qo'shib ham bo'lmasdi. Men uni yaxshi bilardim. Televizorda ko'p marta ko'rgandim. Lekin birinchi marta uning uyiga borganimda xuddi begona, men mutlaqo bilmaydigan odam bilan uchrashgandek bo'ldim. Keyinchalik esa birga ishlash jarayonida har xil prishoskalarni o'ylab topgan paytlarimizda qanday ayol bilan muloqotda bo'layotganimni, u menga nihoyatda qadrdon, juda yaxshi tanish inson ekanligini anglab yetdim. Olgan rasmlarimni sinchiklab ko'zdan kechirar ekanman. Nazarimda menga yoqqan narsa Nasibaga ham yoqadigandek tuyuldi. Bu esa u bilan yana birga ishlashga ilhomlantirdi. Aslida men tabiatdan lirikman. Shuning uchun ham Nasiba Abdullayeva ijro etadigan qo'shiqlar qalbimga anchayin yaqin. Mana hozir meni Nasiba bilan ishlash jarayonida uning menga yoqadigan lirik tomonlarini, undagi sehrni, nozik his tuyg'ularini aks ettira olamanmi degan fikr ko'proq qiziqtiradi. Suratga olishni boshlashimizdayoq uning fe'l-atvorini bilishga qiziqib qolgandik. Har bir yetuk inson singari Nasiba ham o'zida o'zgacha taassurot qoldirdi. Uning xulq-atvoridagi, xatti-harakatlardagi barcha xislatlar suratga olish guruhida katta hurmat uyg'otdi. Yonimizda shunday bir maftunkor ayol ishlayotganiga ishongimiz ham kelmasdi. Mana shunday ijodiy muhitda suratga olish guruhimiz u bilan bir oydan ko'proq birga ishladi. Yo'llar shamoli bizlarning ham sochlarimizni to'zg'itdi. Bizning ham o'nlab mehmonxonalarda yashashimizga to'g'ri keldi. Hatto Nasiba xonim tayyorlagan palovdan ham tatib ko'rdik. Mazasi haqida gapirmasak ham bo'ladi. Xullas u haqda yana bir film yaratish kerak o'xshaydi. Nasiba bilan bir necha yillardan buyon birga ishlaganlar uning tashqi sokinligi ortida qanchalik kuchli hissiyotlar yashiringanini yaxshi bilishadi.
Aslini olganda yer yuzida farishtalar yo'q deb o'ylayman. Nasiba ham zamin farzandi. Lekin unda o'ziga xos qandaydir joziba bor. U nihoyatda uddaburon ayol, tarbiyali, hatto jahli chiqqan kezlarda ham o'z noroziligini juda yumshoqlik bilan izhor etadi yoki umuman indamay qo'ya qoladi. Bir voqeani aytib beray. Bundan 1-2 yil muqaddam o'sha paytda biz Sado 99 tanloviga boshlovchilik qilayotgan Nasibaga ajoyib bir ko'ylak tikib berishimiz kerak edi. Ko'ylak yakuniy konsertga tayyor bo'lish kerak edi. Tasavvur qiling. Bugun tasvirga olish kuni. Ko'ylak esa tayyor emas. Ko'ylak shunchaki shakliga keltirilib, chatib chiqilgan xolos. Bir mahal bu yangi ko'ylakni olib ketgani keladi. Qarasa, hali ko'ylak tayyor emas. Uning o'rnida boshqa odam bo'lganida asabiylashib, hamma yoqni ag'dar-to'ntar qilib yuborgan bo'lardi. Uzoqni ko'zlab ish ko'radigan, vazmin ayol bo'lganligi uchun ham mayli, bo'laveradi deb qo'ya qoldi. Tayyor bo'lmagan ko'ylakni kiyib ketaverdi. Keyin menga aytishlaricha sahnaga chiqqanda bitmagan ko'ylakning orqa tomonida iplari osilib turganmish. Yaxshiyamki ekranda ko'rinmagan, lekin ko'ylak nihoyatda go'zal edi. Oradan bir hafta o'tgach, uning kam ko'zlarini tikib chiqdik. Tayyor bo'lmagan ko'ylakda sahnaga chiqqan bu ayol chehrasida zarracha bo'lsa-da norozilik alomatlarini ko'rmadik. U ana shunday ajoyib aktrisa. Nasibaxon juda ham kuchli shaxs. Ayollarning ichida bu kam bo'ladi deb o'ylayman. Lekin ba'zi shu muomalada yoki bo'lmasam sahnada bu narsa ko'rinmaydi. Yoki bir man hech qachon ko'rmaganman. Masalan, sal o'zidan chiqib yoki o'zidan ketib bir qandaydir qo'pollik yoki bo'lmasam bir qandaydir yarashmagan so'zlar yoki bo'lmasam haddi harakatlarida bir qar o'zi yarashmagan hech buni qadan chiqmasdan shu yo'nalishda juda ham muloyim, nozik holda o'z ijodini ifodalaydi. Qolaversa o'sha muloqotda ham, muomalada ham shu nozik holda. Balkim ichida bir qandaydir juda ham katta to'lqinlar bo'layotgandir, qandaydir hayajonlik paydo bo'layotgandir, lekin o'zini har doim tutib turishi bu ham bir katta fazilat. Nasibaxon haqida gapirganda men avvalambor uchta narsa haqida gapirmoqchiman. Birinchidan, u juda ham go'zal ayol. Juda go'zal ayol. Ikkinchidan, ayol estrada san'atkorlari orasida juda kam uchraydigan narsa, u juda aqlli ayol. Uchinchidan, u juda ham mehnatkash ayol. Masalan, biz minglab konsertlarda uchrashgan bo'lsak, men boshlovchi sifatida Nasiba xonim qo'shiq kuylagan bo'lsa, biz bir yil davomida O'zbekiston teleradio kompaniyasining yoshlar kanali orqali berilgan Sado televizion tanlovida ishladik. Ana shunda men Nasiba xonni haqiqatdan ham o'z kasbiga, o'z san'atiga bo'lgan o'ta talabchan insonligini oxirigacha tushunib yetdim. Yo'llar ham o'ziga xos sinov. Uning mashaqqatlari odamni toblaydi. Hayotdagi kutilmagan voqealarga falsafiy yondashishga majbur etadi. Bu yil gastrol safarlarga boy bo'ldi. Ayniqsa, megashou doirasida o'tkazilgan gastrol turi eng esda qolarlisi bo'ldi. Andijon teleradio kompaniyasining 10 yillik yubileyiga bag'ishlab o'tkazilgan konsertlar seriyasi shunday deb atiladi. Tabiiyki, megashou konsertlarida siz har kuni vodi sadosi to'lqinlarida eshitadigan eng taniqli xonandalar ishtirok etdi. Konsertlar Farg'ona vodiysining yirik shaharlarida o'tkazilib, unda ming-minglab tomoshabinlar to'planishdi. Stadionlardagi muxlislarning aksariyat ko'pchiligi yoshlar edi. Tinimsiz qarsaklar bilan Nasibaning kutib olinishi esa bizlarni ham quvontirdi. Ayniqsa, Nasiba chiqqanida tribunadagi odamlarning his-hayajonini, tinimsiz gulduros qarsaklarini, quvnoq shehrlarini tasvirlashga til ojizlik qiladi. Xuddi mana shu mega shouda biz ham afsonaviy ayol bilan ishlayotganimizni yaqqol kesetdik. Konsertlar a'lo darajada tashkil etilganligiga qaramay, bu yerdan ketish qiyin bo'ldi. Nasiba san'atining muxlislari darvozalar yonida, mehmonxonalar ostonasida hanuzgacha kutib turishardi. Turli shaharlarga borganimizda men hayronman. Ularning muxlislari o'sha san'atkorni shaharlarga kelganini qayerdan bilishadi? Mehmonxonada, qaysi mehmonxonada, qaysi xonada turishimni ham bilib, ertalabdan so'rashib qo'yishgani, salomlashgani.
avtograflar so'rashgani, rasmga tushgani kelishadi. Shunaqa vaqtlar bo'lganki, mehmonxonalarda ertalabdan shu bar vaqtdan muxlislar kelaverib, qolmasdan ba'zan o'zim bilan kelgan hamrohlarim bilan, musiqachilarim bilan xonalarni almashtirib qo'ygan paytlarim bo'lgan. Va o'sha ashaddiy muxlislardan xuddi shunaqa qilib o'zimni yashirganman. Shaxsiy hayoting bilan kasbing o'rtasida ma'lum bir chegara o'rnatish uchun nimalarni o'ylab topishga to'g'ri kelmaydi. Lekin hayot yillar davomida shunday bir izingga solib qo'yadiki, qachon o'zing uchun va qachon boshqalar uchun yashayotganingni farqlay olmaysan. Yoz yomg'irga qo'shilib yig'laging kelgan kezlarda ham jiqqa xo'l bo'lib ketishlarga qaramay, seni ovozingni eshitish ishtiyoqida bo'lganlar haqida o'ylaysan. Agar bir haftadan ortiq konsertlar berib yurgan bo'lsam, bu konsertlardan bo'lgan taassurotlarni hali hazm qilish uchun, qabul qilish uchun yana bir haftadan ortiq, balki bir oydan ortiq vaqt kerak bo'ladi. Lekin bunaqa konsertlar oxirgi bo'lmasligini istardim. Tomoshabinlar bilan uchrashib, har doim san'atkor uchun baxt. Ularni olqishi, ularni mehr-muhabbat. Menga juda ham kerak tomoshabinlarning mehr-muhabbati. Ehtimol bu haqda Nasibaning gastrol konsertlariga tushgan odamlar ham eslab yurishsa ajabmas. Negaki yakka konsertlarda chiqayotgan estrada yulduzlarining jonli ovozlarini har doim ham eshitavermaysan. Tayyor fonogramma turganda og'ir apparatlarni olib borib, o'zini qiynab, jonli qo'shiq ijro etish hamma san'atkorning qo'ldan kelavermaydi. Nasibaning komandasi mutlaqo boshqacha usulda ishlaydi. Hozir u bilan ajoyib musiqa ustalari Alijon Mamarasulov, Muzaffar Sofixo'jayev, Sobir Muhammadiyev, Vladimir Badirov, Leonid Gershkovichlar birga ishlashadi. Musiqa va aranjirovkalarni esa bastakor Aziz Xolmurodov yozadi. Ish rejalarini esa menejer Navfal Muhammedov belgilaydi. Shuning uchun ham jonli ovoz Nasiba guruhining bugungi kunda hayotga tatbiq etilayotgan ajralmas bir bo'lagidir. Guruh haqida yangiliklardan esa bizlarni matbuot kotibi Dilorom Safayeva xabardor etib turadi. U qo'shiqni jonli ijro etishni yoqtiradigan va ayta oladigan ayol. U musiqachilarni ham bir maromda ushlab tura oladi. U qo'shiqni hamisha jonli aytishni xohlaydi. Konsertlarda bu narsani amalga oshirsa bo'ladi. Televideniyada esa jonli ijro etishning iloji yo'q. O'ziga xos murakkab tomonlari bor. Konsertlarda esa guruhlar almashayotgan paytda oraliqda pauza hosil bo'ladi. Ana shu vaqtda tezlik bilan navbatdagi chiqishga tayyorgarlik ko'rishga to'g'ri keladi. Ba'zida konsertdagi texnik jarayon jonli aytish imkonini bermay qolishi mumkin. Ana shunday paytlarda o'rtamizda kichik nizolar paydo bo'ladi. Shunda Nasiba, "Yo'q, men qo'shiqni jonli aytaman" deb turib oladi. Menda esa bunday imkoniyat bo'lmaydi. Bir amallab murosaga kelamiz. Musiqa yozuvda beriladi, Nasiba esa jonli ovozda qo'shiq aytadi. Boshqacha bo'lishi ham mumkin emas, chunki uning ovozi uning o'zidir. Uni Amerika, Isroil, Yaponiya, Turkiya va Germaniyada ham yaxshi bilishadi. Bu mamlakatlarda bo'lgan gastrol konsertlari uning san'ati muxlislari naqadar ko'p ekanligini ko'rsatib turibdi. Uning qo'shiqlari jo'g'rofiy ma'noda sharq va g'arb degan chegarani mutlaqo bilmaydi. Men bugungi kunda o'sha Germaniyada ishlayotgan, birga ishlayotgan mutaxassislar, meni sheriklarim, ularni aytishiga qaraganda bugungi kunda dunyoda, butun dunyoda sharq musiqasiga juda ham katta qiziqish bor. Va men mana shu ishlarni oldinroq qilmaganim uchun afsuslanishim kerak emas. Germaniyada Nasibaning albomlarini chiqarish va konsertlarini berish uchun 10 yil muddatga shartnoma imzolandi. Yaqin orada Nasiba yana Germaniya shaharlari bo'ylab konsertlar berish uchun jo'nab ketadi. Va yana chet elliklar uchun notanish bo'lgan Ibrohim Jiyanovning she'rlariga bitilgan qo'shiqlar jaranglaydi. Men o'ylaymanki, har qanday muallifga Nasiba Abdullayeva bilan ishlash cheksiz bir maroq bag'ishlaydi. Men yana qaytarib o'taman, juda ham baxtiyorman mana shu xonanda bilan 10 dan ortiq qo'shiqlarni yaratishda hamkorlik qildim. Ya'ni 10 dan ortiq she'rimni qo'shiq qilib aytganlardan men juda ham xursandman. O'ylaymanki, bundan keyin ham nasib qilsa
hamkorlikni davom ettirish niyatim bor. Mana juda ham esda qolgan narsa ikkita narsa, u ham bo'lsa Nasiba Abdullayevaning she'rlarga bo'lgan juda ham talabchanligi. Biz ular bilan seni ko'rgim kelar yoki sog'inch qo'shiqlarini yozganimizda men bunga ishonch hosil qildim. Ular adabiyotni juda ham chuqur biladilar va ancha-muncha shoirlar bilan bahslasha oladilar. Keling, endi u haqdagi filmdan biroz chetga chiqib, sevimli yulduzimiz uchun nimalar qilayotganimiz haqida gaplashaylik. Biz doimo uning tashqi ko'rinishini muhokama qilamiz. Qo'shig'ini eshitish uchun radioga qo'ng'iroq qilamiz, astoydil sevamiz va shu bilan birga u haqda odamni dahshatga soluvchi mishmishlar to'qib chiqaramiz. Meni hayotim davomida bo'lgan ko'pdan ko'p mishmishlar ichida eng ahmoqona va eng kulgilisi o'sha hali endi tanilgan paytlarimda 80-yillarda bo'lgan mishmish deb o'ylayman. Sahnada serharakat bo'lmaganim uchun o'sha paytlarda Nasibaxonni bitta oyog'i protez degan mishmish chiqqan. Hatto shunaqa holatlar bo'lganki, konsert paytida odamlar qo'shiq aytayotganimni ham unutib, nima qilayotganimni ham unutib, faqat shu harakatlarimni kuzatishgan. Shu balki yurib ketsam yo harakat qilsam shu oyog'ni protezligi bilinib qoladi degan. Ha, tasavvurlarimizning cheki yo'q. Qiziq. Odamlar o'zi to'qib chiqargan mishmishlarga yana o'zlari ishonishadi-yu. Keyin o'zi sevgan yulduzining qo'shig'ini eshitishni xohlab, radioga qo'ng'iroq qilishadi. 2000-yil O'zbekiston taronasi radiosi ilk bor FM 100.9 to'lqin orqali eshitirishlarni uzata boshlagandim. Shu hali yodimda eshitirishni uzata boshlagandan keyin tabriklar tilaklar eshitirishimiz boshlandi. Bu boshlovchilar bilan xalqqa eng yaqinlashtiradigan eshitirishlardan bittasi. Shunda turli tuman tinglovchilar har xil qo'shiqlarga buyurtma berishardi. Mening yodimda qolgani Nasibaxon Abdullayevani bir juft qo'shiqlari eng ko'p ovozlarni oladi shu tabriklar tilaklar eshitirishida. Ya'ni o'sha qo'shiqlari yaxshi odamlar. Keyin seni ko'rgim keladi. Shu darajada qo'shiq ko'p so'ralgandan yaxshi odamlar degan diskdagi qo'shiq berib bo'lmagan darajaga kelib qolgan. Ya'ni efirga uzatishga umuman sifatsiz, sababi shu ko'p berilgan. O'sha joyi yedirilgan. Bu ham endi texnika. Radio tarixidan ular bilan bog'liq shu vaziyatni aytib berishim mumkin. Keyin yana bir muhim vaziyat. Yaqindagina darvoqa O'zbekiston radiosida Nasibaxon Abdullayeva bilan uchrashuv o'tmoqchi nomli eshitirishimizni uchrashuv uyushtirgandik. Ochig'ini aytsam, ular bilan muloqot qilganim qalbimga ko'p narsalarni inom etdi. Juda katta taassurot oldim. Shundan biri shunday ediki, birinchidan juda ravon nutqlar, yaxshigina boshlovchi ham chiqishi mumkin. Juda suxandonlik san'atlari yaxshi rivojlangan. Keyin fikr pishgan fikr. Odam ko'p gapirishi mumkin, lekin gapida ma'no bo'lmasligi. Ularga ancha ravon fikrlar bo'ldi. Shu qarorga keldimki, o'zimcha bir har odamning o'zining bir fikri bo'ladi. Ikkinchi hayotlarini boshlaydi shu dunyomizda. Ikkinchi ijodiy hayotlarda. Ikkinchi bor ijodiy hayotining boshlanishi bilan jurnalistlar va sahnadosh do'stlari Nasibani uning ijod to'plami antologiyasini topshirish taqdimotida qutlashdi. Bu ijod mahsuli 3 kompakt disk, 4 kasetaga joy bo'lgan. Bu yerda Nasiba bilan ishlayotgan yangi musiqachilar ham tanishtirildi. Bu film qanchalik haqqoniy chiqqanligini bilmaymiz. Nasiba haqida ko'plab filmlar yaratilgan bo'lib, ularda qahramonimiz Uddabron uybekasi, juda baxtli oila a'zosi, bolalari onasini jonidan sevadigan, onasi esa faqat go'zal qo'shiqlar aytadigan ajoyib oila sifatida ko'rsatilgan. Lekin xalq artisti yolg'iz qolgan kezlarida undan qanday kechinmalar o'tgani hech kimni qiziqtirmagan. Hozircha, hozir esa oldinda faqat ezgulik, tez orada biz uning konsertlarida uchrashamiz. Aslida esa bularning barchasi, bu film ham, bu jarangdor ovoz ham, afsonaviy barigal qo'shig'i ham aytilmagan bo'lardi. Shu vaqtida kampirimiz aytdiki, menga bolalar bu juda og'irlik qiladi, mana bu 7-chisi bo'lsa men qarasha olmayman degan vaqtida men aytdimki, hammasini o'zim bo'ynimga olaman dedim. O'zim saqlayman dedim. Suratga olish jarayonida poytaxt moto klubi a'zolari Nasibani ham o'z safariga qabul qilishdi. Demak, endi ularning orasida ham xalq artisti bor. Oldinda esa yo'llar, manzillar